Assalomu alaykum qadrdonlarim. Bilamizki, ichkarida filmini barchamiz tomosha qilganmiz. Ushbu film aktyorlarini juda ham yaxshi taniymiz va ular ijrosidagi filmlarni hozirga qadar sevib tomosha qilamiz. Biroq ularning shaxsiy hayotiga kelsak, kinodan anchagina farq qiladi. Videoni kuzatib boring va guvohiga aylaning. Kanal rivoji uchun obuna bo'lishni va shunchaki like bosib qo'yishni unutmang. Chig'atay Ulusoy 1990-yil 23-sentyabrda Istanbulda tavallud topgan. Yaqinda turk filmlari va seriallarining muxlislari Chig'atay Ulusoy kabi aktyor borligini bilib oldilar va unga bo'lgan qiziqish orta boshladi. Aktyorning tarjimai holida uning hayotining dastlabki yillari haqida ozgina ma'lumot mavjud. Uning atrofidagi odamlar bola filmda porloq martaba kutayotganiga amin bo'lishdi. Ammo Ulusoy sportga ko'proq qiziqish bilan basketbol sohasida ajoyib natijalarga erishdi. Sport tayyorgarlikdan voz kechmasdan u Istanbul universitetining talabasi bo'ldi. Bunga parallel ravishda yigit modellashtirish sohasida birinchi qadamlarini qo'ydi va tez muvaffaqiyatga erishdi. 2010-yil Istanbulda bo'lib o'tgan eng yaxshi model tanlovida g'alabalikni o'z ichiga oldi. Qizig'i shundaki yigit unda qatnashni niyat qilmagan, balki yaxshi do'stining iltimosiga bo'ysundi. Bo'lajak yulduzning birinchi filmi 2011-yilda chiqarilgan. Film Turkiyaning harbiy akademiyani kasb asoslarini o'rgangan jasur uchuvchilar haqida hikoya qiladi. Muxlislar va jurnalistlarning shaxsiy hayotiga qiziqishi katta. Rasmiy ma'lumotlarga ko'ra, yigit hech qachon qonuniy nikohda bo'lmagan, ammo uning ikki qiz bilan qisqa munosabatda bo'lgan degan taxminlar mavjud. U qizlar haqida ma'lumot mavjud emas. 2014-yil aktyorning rasmiy qiz do'sti Senrenal Sarekay, turkiyalik aktrisa va model. Ammo munosabatlar uzoq davom etmadi. Yana bir qiz do'sti, Derya Shensoy, u bilan bir necha marta ajralishgan va kelishgan degan mish-mishlar tarqaldi. Aktyorning tarjimai holida aytilishicha, uzoq vaqt davom etgan sevgi munosabatlari bilan bir qatorda bo'lmagan. Chig'atoy 2018-yil 17-may kuni giyohvand moddasi bilan qo'lga tushib, 4 yil 2 oyga ozodlikdan mahrum etildi. Aras Bulut 1990-yil 25-avgustda Istanbulda tug'ilgan. U eng yaxshi 100 turk talabasi qatoriga kirgani uchun mukofot olgan talabalar sifatida ajralib turadi. O'z faoliyatini aviatsiya muhandisligida boshladi. U teatr o'quvchilaridan tayyorlandi va ajoyib sportchi va boks jonu dili. Muvaffaqiyatining dastlabki kunlarida Aras gavjum turk kechalarida juda tez-tez ko'rinib turadi. U sheriklarini bir necha bor o'zgartirib turgan. Uning barcha qiz do'stlari undan katta bo'lgan. Hozirda u aktrisa Begi Onal bilan yashaydi va ajralish haqida mish-mishlar bo'lgan bo'lsa-da, ular buni rad etishmadi va hali ham birga bo'lishadi. Haqiqat shundaki, qiz Aras muxlislari tomonidan sevilmaydi va matbuotga unchalik yoqmaydi. Bensu Soral 1991-yil 26-mart kuni Bursa shahrida dunyoga keldi. Boshqa aktrisalardan farqli o'laroq u maktab va litseyni tamomlagach texnika universitetiga o'qishga kirdi. Ammo qo'shimcha daromad topish maqsadida o'zini moda sifatida sinab ko'rdi. Biroq bu sohada uzoq faoliyat yuritmadi. Aktrisa opasi Hende Soralning izidan ketdi va kino olamiga kirib bordi. 2013-yil suratga olingan Chola qushi serialidagi Azeli roli bilan yaxshi tanish. Aytish joizki, aktrisa yoqimtoy aldoqchilar detektiv drama yo'nalishidagi serialda o'zining yangi qirralarini namoyish eta oldi. Uning shaxsiy hayotiga kelsak, jurnalistlarga ko'p ma'lumot bermaydi. Ammo Turkiya ommaviy axborot vositalarining ma'lumotlariga ko'ra, Bensu Turkiyaning yirik tadbirkorlaridan biri, Hakan Bash bilan ahd paymon qilgan. Ma'lumotlarga ko'ra, 29-sentyabr kuni Hakan va Bensuning to'ylari bo'lib o'tdi. Videoga o'z izohingizni qoldiring va sizning sharhingiz keyingi dasturimizda namoyish etiladi. Shu so'zlar bilan videomizga xotima yasaymiz. Like bosing va obuna bo'lishni unutmang. Sizlar bilan Shohruxbek Sharofiddinov.